Pokiston Uyghurlar masalasida Xitoy hukumati tarafdami? Mamlakat bosh vaziri Imron Xon yaqinda bergan intervyusida Xitoyni qanday ta'rifladi? Bizning eng qiyin paytlarimizda Xitoy eng zo'r do'stimiz bo'ldi. Biz haqiqatdan qiynalayotgan payt, bizning iqtisodimiz qiynalayotgan vaqt Xitoy bizga yordamga keldi. Shuning uchun biz ularning yo'lini hurmat qilamiz deb javob qaytardi Imron Xon. Imron Xon Xitoydagi Uyg'urlar masalasida aynan nima dedi? Bu g'arb dunyosida katta masalaga aylandi dedi Shinjonni nazarda tutib Imron Xon. Lekin nega kashmirliklar muammosidan ko'z yumilyapti? Nega 9 million kashmirlik usti ochiq qamoqxonaga tiqilgan? Nega bu masala emas? Bu ikkiyuzlamachilik dedi Pokiston bosh vaziri. Xitoy Pokistonga pul bergani uchun tilingiz qisiqligidan ko'nglingiz behuzur bo'lmaydimi deb so'radi jurnalist. Falastin, Liviya, Somali, Suriya, Afg'onistonda nimalar bo'layotganiga qarayman. Men hamma narsa haqida gapirishim kerakmi? Men o'zimning chegaram, o'zimning mamlakatimdagi narsalarga ko'proq e'tibor beraman dedi Pokiston bosh vaziri. Jurnalist Shinjonning Pokistonga chegaradosh ekanini eslatdi. Imron Xonning aytishicha, Uyg'urlar vaziyati g'arb matbuotida xabar berilayotganidek emas. Sotsial mediada Imron Xonning intervyusi ko'plab tanqidlarga sabab bo'ldi. Xususan taniqli jurnalist Mehdi Hasan Twitterda shunday yozdi. Buni ko'rish og'riqli. Imron Xon o'zini shunday tutayaptiki, go'yo Shinjonda Uyg'ur musulmonlari ta'qib qilinayotgani yo'q. Chunki Xitoy hukumatidagi do'stlari unga shunday deyishgan. Xitoy va Pokiston aloqalari bugun qanday? Xitoy bugun Pokistonga bir necha o'nlab milliard dollar iqtisodiy, harbiy va texnik yordam ko'rsatyapti. 62 milliardga baholanayotgan Xitoy-Pokiston iqtisodiy yo'lagi barpo etilyapti. Ikki mamlakat bir-birini strategik ittifoqchi ko'radi. Kashmir borasida Xitoy Pokistonni, Pokiston esa Shinjon, Tibet va Tayvan borasida rasmiy Pekinni qo'llab-quvvatlab keladi.